Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, obunachilar. Mana bugun Samarqand viloyati Katavron shahridamiz. Terakda stroyka qurilish materiallarini so'ragan obunachilar uchun Kattaqo'rg'on chorva mollari bozorining oldida turibmiz. Bir qator hozir narxlarni aytib o'tamiz. Bugun 17-mart sanasi bilan 2024-yil. Kanalga like bosib, podishkada bo'lamiz obunachilar. Fikrlaringizni bildirib qo'yingizlar kommentariyaga. Assalomu alaykum aka, mana vassalarimiz 7000 aka. 6, 5, 4, şunday aka. Bolorlarimiz bor aka, bolorlar mana 50 ming so'mga beramiz. 50 ming so'm, 4.5 metr diametri aka, lekin o'lchanmaydi bu narsa. Aka, mana rossiyskiyimiz 12 diametr, 125 ming so'm. Mana bunis 4.5 metrlik. Bu ham 12 diametr, 145 adashmasam aka, bular narxi. Vassalimiz 125 ming. Bu vassalimiz akajon 15 ming so'm. 15 ming so'm. 4 metrli 50 ming so'm shunday aka. 50 ming so'm aka bular. 4 metrli. 4 ta? Ha. Mana 6 metrlilarimiz bor aka. 200 ming so'm aka. 200. Ha, 200 ming so'm aka. 5 metrlilarimiz 120 ming so'm aka, ko'rib oling. 120 ming so'm. Ama bu strapilalarımız aka, bunların narxini 50 ming dan qilib beraman aka. 50 ming so'm. Nechi metr bu? Bular 6 olmuş aka bu. Bu aka, nechi metrli bu? Bu 4 metrli aka. Bu 230 ming so'm, 220 ming so'm qilib beramiz aka buni. Rossiyska? Ha, bu rossiyska akajon. Suv rekasi aka, 5 ga 4 reka deyiladi. 6 ming dan qilib beramiz aka. Taxtalarimiz aka 15 ga 4. 15 ga 4 bular narxi aka 120 ming so'm. Nechi metr bu? 6 metr aka. Bo'lachi. Aka bular narxi aka 80 ming so'm, 75 ming so'm qilib beramiz. 10 ga 4. Bu ham 6 metr. 6 metrli aka. Bu 12 ga 4 aka. Bu 100 ming so'm aka. 95 ham qilib beramiz agar kelishayotgan bo'lsa. Mana bunisi 10 ga 4 metrli aka. 60 ming qilib beramiz aka buni. Mana bu Dimovka vasitamiz 10 ming so'mdan qilib beriladi. 3 metrli. Hammamiz 4 metr aka 20 mingdan qilib beramiz. Buni narxi. Bu 4 metrli. Ha, bu 4 metrli. 20 ming so'm. Shiper 47 ming so'm aka. Bir xil shiperim hozir. Ha, bizda bir xil shiper bor. Samarqand Master House. Dastavkalar bor. Dastavkalar bor aka, kelishib olib ketaveradi-da. Shunday aka. Mana aziz obunachilar, qisqagina video bo'ldi, uzr so'raymiz. Bemalol ekrandagi nomerlarga aloqa qilsangiz, kelishtirib beradi. Dastavkalar bor deyilyapti. Samarqand viloyati Katavron shahridan bo'lyapti, Terak bozordan. Chorva mollar bozori oldida joylashgan manzil. 17-mart 2024-yil. Kanalga like bosib, podishkada bo'lamiz obunachilar, kommentariyada fikrlarni qoldiramiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.